O'zbek kinosining birinchi kadrlari. Ular 1908-yilda suratga olingan. Qirqning chig'irig o'lkasi bo'lmiş uzoq Xorazmda inson suv uchun kurash olib bormoqda. Bu kadrlarni yaratuvchi Xudoybergan Devonovdir. Xudoybergan Devonov tug'ilgan yili 1879. Kasbi fotochi. Tug'ilgan joyi Xiva shahri. Xudoybergan Devonov kotib Nur Muhammad Devon oilasida dunyoga keldi. Mana u yashagan xonadon. Bu yerda o'z xalqining manfaatini ko'zlaganlar, she'riyat va musiqa san'atiga mikro qo'yganlar tez-tez uchrashib turganlar. Avaz o'tar, Komil Devoniy, keyinchalik Hamza Hakimzodaning erk seva she'rlari jaranglagan bu yerda. Vilgelim Pannerni Xudoybergan Panner buva deb atagan. Undan fotografiya sirlarini o'rgangan. Xudoyberganning o'sha yillari olgan suratlari. Yili Xudoybergan rus madaniyati bilan tanishish maqsadida Moskva va Peterburgga safar qilgan. Devonov u yerdan katta taassurot va ilg'or g'oyalar bilan qaytdi. U Xorazmga 20-asrning mo'jizalari, kino apparat va gramofonni olib keldi. Asr mo'jizasi. Bu mo'jiza orqali ko'z oldimizda eski hayajonlanadi. Xiva xoni Isfandiyor. O'sha zamon hukmdoriga qarshi zulm va adolatsizlikka qarshi kurash olib bordi Devonov. Oqsiyak amaldorlar, xon va beklar hukm surgan davr ziddiyatlarini progressiv shoirlar o'z she'rlarida qoralagan bo'lsalar, Devonov ularni o'z kino kadrlari orqali fosh qildi. Bu kunlarga yetish uchun qanchadan-qancha hurriyatparvar kishilar, otashin qalb sohiblari matonat bilan kurashdilar. Devonov o'z zamonasining ilg'or fikr egasi, Xorazm xalqi respublikasi hukumatining a'zosi.
Devonov moliya noziri. U qayerda bo'lmasin, qanday lavozimda ishlamasin, hamisha kino kamerasi bilan birga bo'ldi. Birinchi butun Xorazm qurultoyi. Yosh respublikaning pionerlari. Bu hujjatda Xudoybergan Devonov 1920 yildan Sof kino, butun ittifoq kinematografiya jamiyati a'zosi deyilgan. Xorazmga Yo'ldosh Oximbubayevning kelishi. Yo'ldosh Oximbubayev, xush kelding zay Xorazm. Xush kelding zay Xorazm. Xorazmdir uzoq o'tirib. Xorazmda birinchi traktorning paydo bo'lishi. Xush kelding zay Xorazm. 1928 yili Xudoybergan Devonov ijodining 30 yilligi nishonlandi. Operatorga Xorazm Respublikasining mehnat ordeni va faxriy yorlig'i berildi. Hozirgacha Xivaning ko'hna devorlarida inson va jonivorlarning tasvirini yaratishni man etuvchi shariat so'zlari saqlanib qolgan. Bu yozuvlar bir vaqtlar yosh Xudoybergan suratchi oldida qanchadan-qancha to'sqinliklar yaratgan edi. Kinematografiyamizning qaldirg'och arbobi nomi bilan atalgan mana bu kinoteatrga boshlovchi yo'l hamisha serqatnov, hamisha gavjum. Bu surat 60 yil muqaddam olingan. Bekajon Otajonova, Xudoybergan Devonovning rafiqasi. Hozir u 85 yoshda. Yo'q, bo'g'iz bo'lsa ham bilishi atar edi deyman. Topqanini tutara, qo'y to'yar edi, qo'rda qatib berar edi. İre deydi, oturur edi. Çerçeği on var edi. Şunda oturar edi. Tamburu var edi. Her dülü yola çıkardı, heyran olup para verdi. 37. yıldıydı be. 37. yıl. Daha değil, çare yok. Bu ziyoratgohda bir vaqtlar Xudoybergan Devonov uzoq Peterburgdan olib kelgan mo'jizalar bilan hozir ham uchrashamiz. Bu Devonov sevgan qo'shiq. Devonov mana bu kadrlarni yaratar ekan, ulkan orzu qanotida parvoz qildi. Ma'rifatparvar san'atkor bizlar erishgan ulkan yutuqlarga faxr bilan boqadi. U hamisha biz bilan birga.